O'zbekiston sayyohlik imkonlari katta mamlakat. Bugun dunyo turizm xaritasida ham muqim o'rin topishga intilmoqda. O'zbekistonda sayyohlik deganda tarixiy shaharlar tushuniladi. Masalan, Shahrisabz asosan Temuriylar davriga oid obidalar bilan mashhur. Lekin bu shahardan tashqariga chiqishingiz bilan yashirin va noma'lum bo'lgan qishloqlar ham bor. Tashqi dunyo uchun bu qishloqlar qanchalik qiziq? Shahrisabz markazida tog'li G'elon qishlog'i suratlarini ko'rayotgan ispaniyalik sayyohlarni suhbatga tortdim. Bu rasmlar ajoyib. Hali Ispaniyada bizga O'zbekistonga kelishni maslahat berishgandi. Bu qishloqlar haqida bilganimizda u yerlarga ham borardik. To'g'risi, shu yerda tug'ilib o'sib, o'zim ham hech bormagandim. Chunki uzoq yillar bu qishloqlarga borish taqiqlangandi. Bugun esa O'zbekiston ularni ochmoqda. Shahrisabzdan chiqib, sharqqa, Xisor tog'iga yo'l solamiz. Suv yoqalab, tog' oralab ketgan yo'l so'ngida qishloq borligiga ishonish qiyin. Nihoyat, G'elon. 2200 metr balanddagi qishloq o'z chiroyini ochadi. Bu qadimiy qishloq me'morchiligi bir necha asrlar davomida shakllangan. Ko'chalar tor, uylar ikki qavatli. G'elondagi juda ko'plab eski mahallalarda yer kamligi bois hovli yo'q. Ya'ni shunchalik chekka avloq qishloq, lekin shahardagi to'g'riroq narsa ko'p qavatli uylardagi kabi yashashadi. Mana hozir bu peshayvonga to'g'ri chiqib uyga kiriladi. Hattoki tandirxonalar ham ko'cha boshida. Ko'p asrlik G'elon qishlog'ining ko'rinishi bugun o'zgarmoqda. Parabolik antennalar, tunika tomlar. G'elonlik rassom Muhammad Chorshanbiyev o'zgarayotgan qishlog'ini hech bo'lmasa akslarda asrab qolmoqchi. Tug'ilgan joy ulkam bir muhabbat borda. Hozir chunki o'sha eski uylar ham asosda yo'qda. Ko'pincha mana shu eski uylar ishlamanda. Usma o'z oldi tomlar bor edi-da. Hali ham men afsusdaman deb o'sha holatni chizmadim-da. Endi uylar baribir boshqadan quradi odamlar chunki Maburda taraqqiyot bor, yangi uy xohlaydilar. G'elonda yashash hech qachon oson bo'lmagan. Qishloq joylashgan tog'lar orasidagi botiqda yer kam. Er-xotin Narziqo'lovlar dehqonchilik qilishadi. Qishloq chetidagi toshloq yerni ular toshlardan tozalab, tuproq sotib olib to'kkanlar. Oila uyini mehmonxonaga aylantirmoqchi. Chunki O'zbekiston G'elonga sayyohlarni jalb etish niyatida. Hozir mani planim agar shu qishloqqa turizm yetib kelsa, xonalarda bir unti qilishim kerak. Hamma sharoiti mana. Oilaning yolg'iz o'g'li ko'plab qishloqdoshlari kabi Rossiyada. Lekin ishsizlik ayollar uchun yanada o'tkir. Bizga sharoit yo'q. Mana kelin bekor. Kelin kollejni bitirgan, diplomi bor, ish joyi yo'q. Turistlar kelsa, rivojlanadi, boshqa-boshqa odamlarni ko'radi, boshqa ishlarni o'ylab chiqadi. Bront korxona chiqadimi? O'zbekiston hozir aynan mana shu yo'nalishda ahvolni o'zgartirmoqchi. Mamlakat turizmni iqtisodda eng muhim sohalardan biriga aylantirmoqda. Eng asosiy maqsadimiz mahalliy aholini ish bilan ta'minlash. Mahalliy aholini ish bilan ta'minlanganlik darajasini oshirish va uni sharoitini yaxshilash. Qishloq ahli hozir aynan shu rejalarga katta umid tikishmoqda. Bu boradagi muvaffaqiyat esa mamlakatning tashqi dunyoga qanchalik ochilishi hamda islohotlar qanday olib borilishiga bog'liq. Samarqand va Qashqadaryo viloyatlari o'rtasida Zarafshon tog'lari tugagan yerda inson yaratgan dunyodagi eng qadimiy obidalardan biri yashirin. Bu maskan aslida nima? Bu yerni mahalliy aholi Sipantosh deb ataydi. Buni mana o'zingiz ham ko'rdingiz. Lekin ayni joyning ahamiyati va tarixi butkul boshqacha.
Qoyotosh dasturlari 12 ming yillik, miloddan avvalgi 12-chi ming yilliklarga taalluqli yodgorliklar, ya'ni o'rta tosh davri, mezolit davriga tegishli qoyotosh tasvirlari hisoblanadi. Tarixchi Feroz Shomurodov Chiroqchidagi ushbu qoyotosh rasmlarini o'rganadi. Rasmlar mezolit yoki o'rta tosh davriga oid. Ov manzarasi eng qimmatli tasvir hisoblanadi. Ya'ni bu yerda ham qoyotosh tasvirlari tasvirlangan ov manzaralari. Tosh davri insonlari qoldirgan bu kabi yodgorliklar Ispaniya va Fransiyada ham saqlangan. O'zbekistonda esa 3 joyda: Navoiyda Sarmish soy, Surxondaryoda Zaraut soy va Qashqadaryoda Sepan tosh bor. 10-14 ming yillik bu rasmlar bugun nega muhim? Bizni yozuvgacha bo'lgan tariximizni o'zida aks ettiradigan asosiy manbalar bu qoyotosh tasvirlari hisoblanadi. Bu qoyotosh tasvirlari butun dunyo bo'yicha kamdan-kam uchraydigan hodisalar hisoblanadi. Biroq u topilganidan beri na o'rab muhofazaga olingan, na rasmlarni saqlash uchun ishlov berilgan. Mana bu qizil rangli kaft barmoq izlari 10 ming, hattoki 14 ming yillik bo'lishi mumkin. Ularga qo'lim bilan tegishni istamayman, chunki bu qumtosh va u yillar o'tgani sayin yemirilib tushmoqda. Lekin izlarning ko'pligiga qaraganda bular tasodifiy emasga o'xshaydi. Barmoq izlarining ahamiyati shuna deb bilaman, jon ruhlarga ishonish. Qandaydir diniy marosimni o'tkazadigan o'zini ruhoniylari deymizmi, o'shalar tomonidan chizilgan bo'lishi mumkin. O'zlarining ota bobolarining ruhlariga ishonish, ularga e'tiqod qilish bilan bog'liq bir an'ana deb hisoblayman. Demak, bizdan xulosa qilishimiz mumkinki, bu joylar qandaydir bir marosim o'tkazadigan yoki qaysidir ma'noda mavsumiy o'zlari uchun turar joy vazifasini bajargan bo'lishi mumkin. Aftidan Sepan toshning muqaddas marosim maskani sifatidagi shuhrati hali hamon so'nmagan. Joylarni jannat nayim, jannat tuzoqlar qilish nasib etsin. Rahmatingga buyur. Mahalliy oqsoqol va faol Hamro Sidiqov Obida joylashgan Quruqsoy qishlog'ida tug'ilib o'sgan. Otaxon maskanni muqaddas deb ishonadi. Sepantosh otamiz, ota degan ulug' bor-da shu yerda. Mana o'tirgan, mana qizlarning izi deb ko'rsatishardi. Hozir sizlar hammasi turib toshladi. O'tirib ibodat qilganlar. Hozirgacha ham shu aziz joy deymiz. Mahalliy aholi Sepan toshni ilohiy sanab kelgani qoyatosh rasmlarining saqlanib qolishiga yordam bergan. Doimo yoshligimizda shu o'sha Sepan toshga tosh minib, sepanib o'ynaganmiz. Faqatgina toyishga ruxsat qilardi, ota-onalarimiz toysanglar mayli, lekin boshqa hech yerga tegmanglar deb juda ulug' joy deb gapirardi. Sepan toshdagi rasmlarni 10 ming yillar davomida asrab kelgan mahalliy inonchlar bugun endi yordam bermay qolayotir. Sepantosh Samarqand va Shahrisabz kabi turistik shaharlarga yaqin. Rasmiylar bu yerlarga kelgan sayyohlarni endi Obidaga ham jalb etish niyatida. Sepantosh yodgorligi yaqinida islom dinini kirib kelishi bilan bog'liq bo'lgan juda qadimiy 1300 yillik tarixga ega bo'lgan masjid mavjud. Ushbu mavjud masjidda shiftlarida hayvonlar terisiga chizilgan rasmlar yopishtirilgan. Balki bular ilk gulqog'ozlar hisoblanishi mumkin. Bu ham sayyohlarni o'sha maskanlarga bo'lgan qiziqishini ortiradi. Sepantosh nafaqat sayyohlik maskani, balki qadim tarixni o'rganish uchun muhim manba hamdir. Biroq u hozircha dunyoga deyarli noma'lum va himoyaga muhtoj. O'zbekiston bugun xuddi shu holatni o'zgartirmoqchi. Biz g'arbdagi biron fazoni o'rganish markazida emasmiz. O'zbekiston janubidamiz. Bu kitob kenglik stansiyasi. Mana bu teleskop 45 yillik va u o'z umrini yashab bo'lgan. Lekin O'zbekiston bugun uni jonlantirmoqchi. Qashqadaryoning Kitob tumani 20-asr astronomiyasida muhim o'rin tutgan. Qariyb 90 yil oldin jahondagi 5 ta kenglik stansiyasidan biri shu yerda qurilgan. Men majmuadagi bosh mutaxassis O'ktam Hafizovdan nega aynan kitob tanlanganini so'radim. Sababi mana bu 39 gradus 08 minut kenglikdan oldiga turibmiz. Mana shu kenglikdan osmon yulduzlari juda ham aniq, juda ham ravshan ko'rinish. Ilmiy ishlardan jalb etilmagan teleskoplarni turistlarda chaqirib, ularni jalb etib, yulduz sayyoralarini ko'rishga moslashtirdim.
Rasadxona va turizm qanchalik uyg'un? Yosh paytimizda uchish, yulduzlar bilan nima quyilib kelgan. Biz hozir katta bo'lgandan keyin inson baribir o'sha bolalikdagi orzusi qoladi. Lekin mana bu biz observatoriyaga o'xshagan joylarni agar turistlarni jalb etsak, birinchi navbatda o'sha bolalikdagi orzusini amalga oshirgan bo'ladi. Har tong kitobdagi Zarafshon va Hisor tog'lari kesishgan nuqtaga yuzlab odamlar yo'l soladi. Barcha tog' ustidagi qabr taraf oshiqadi. Kitob tumanidagi Hazrati Bashir maqbarasi asosan o'zbekistonliklar keladigan muhim ziyoratgohlardan biri. Lekin mamlakat buyurganda xorijlik sayyohlarni ham jalb etmoqchi. Bu ziyoratgoh turli afsonalarga boy maskan. Biroq mahalliy mutaxassislar aynan ana shu rivoyatlar va ilmiy haqiqatlarni birlashtirib turizm uchun qo'llashmoqchi. Mirzo Ulug'bek bilan bog'liq haqiqatlar ushbu hududlardagi tog'larda yoki ayrim bir maskanlarda yashirinib yotganligi sayyohlarning qiziqishini orttiryapti. O'sha Hazrat Bashir ziyoratgohiga tashrif buyurgan odamlar o'z ko'zlari bilan ko'rishlari mumkin Padarkush tog'ini. Aliqushi tomonidan Mirzo Ulug'bek xazinasi yashirilgan deb hisoblanadi va bu turistlar qiziqishini orttirib kelmoqda. Olimlarga ko'ra Mirzo Ulug'bek ham bu hududning fazo jismlarini o'rganish uchun qulayligini bilgan. Mana shu kenglikdan eng optimal darajada yil davomida o'sha shimoliy qutbni yulduzlarini hammasi ko'rinadi va qisman janubiy tomonning yulduzlari ko'rinishi mumkin. Ulug'bek bu o'sha 15-chi asrda qurdirgan rasadxonasi Samarqandda va kenglik stansiya ikkovining orasi hech qancha masofa emas. Bu yerda o'ziga xos bir jihati borki, astra iqlimni tozaligi va ravshanligi. Ulug'bek ham bejizda o'sha Samarqandda qurdirmagan. Bu yerda shunchalik darajadagi yulduzlar ravshan aniq ko'rinadiki, ulardan olayotgan ma'lumotlar aniq, xatoligi kamroq hisoblanadi. O'zbekiston sayyohlikni iqtisoddagi yetakchi sohalardan biriga aylantirish niyatida. Va bu yo'lda nafaqat qadimiy shaharlar, balki uzoq yillar dunyo ko'zidan panada qolgan qishloqlarda ham imkoniyatlar kattaligi aytiladi. Hozirgi bosh vazifa ana shu imkonlarni qanday yuzaga chiqarish va ulardan qanchalik foydalana olishdir.